Assalamu alaikum. Benim ismim Umicam Hudaybirdiyev. Benim Target Education'de 2 yıldan beri, 2019 yılından beri menajer, iş başkaları için menajer lavazımda işlep geliyorum. Bu vakit mobayna da ben ustazım Beyzat Celilov'dan cüde koplab bilimler, cüde koplab iş tecrübeler organdım. Bunda türlü kıl vaziyetlerde kanaka yol tutuş ve kanaka kararla kabul kılış boyunca cüde koplab tavsiyeler verdiler. Bunun için onlarga judayam katta rahmet aytaman. Ustozim Beyzod Jalilov men shu vaqt mobaynida o'zida bor barcha bilimlarni beribgina qolmasdan o'zlari ham juda ham yaxshi o'rnak bo'ldilar. Mana 2020 yilda pandemiya sharoitida juda ko'plab uchimni sentrlar, juda ko'plab o'quv markazlari yopilishiga sabab bo'ldi yoki juda ham og'ir kunlarni boshdan kechirdi. Vaholanki shu jumladan biz ham shu vaziyatdan boshda kechirdik. Lekin shu davr mobaynida ham rahbarimiz liderlik qobiliyatini ko'rsatib, onlayn tizimida dars berishni ham yo'lga qo'ydik. Bunda Toshkent shahrida ham juda ko'plab natijalar konkurentlarimiz orasida yetakchi o'rinlarga chiqishimizga sababchi bo'ldilar. Va bu 2021 yil juda ham omadli keldi. Toshkent shahrida masalan hozirda 4 ta filialimiz bo'lsa, bu yil 2021 yilda biz yana 2 ta filialimizni ochishga muvaffaq bo'ldik. Bu Shayxontohur tumani Jangoh mahallasida bitta filialimiz, ikkinchi filialimiz bu Yunusobodda Ahmad Donishda 6-chi filialimizni ochdik. Ve bu 6-chi filialimiz bu mening shaxsiy Bezetekadan olgan bilimlarim asosida ochilgan birinchi shaxsiy biznesim hisoblanadi. Bunda Target jamoasi va Bezet Muradovichga juda ham qo'llab-quvvatlaganlari uchun o'zlarini bor bilimlarini ayamasdan shunchalik menga yordamlashganlari uchun kattakon rahmat aytaman. Va Targetning kelajakdagi ishlarida va yutuqlarida inshaalloh xudo xolasa birgalikda harakat qilamiz va juda katta muvaffaqiyatlar tilab qolaman. Ustozim Beyzod Muradovich hozir o'quv markazi ochish bo'yicha trening tashkil qilganlar. Bu treningda masalan men sizlarga yaqqol misol bo'la olaman. Mana o'zim 2 yillik ish tajribam ne olib mana hozirda o'zimni shaxsiy uchimni sentrim, shaxsiy biznesimni yo'lga qo'ydim. Bunda mana natijasi alhamdulillah anchagina yaxshi, o'zim kutganimdan ham yaxshi natijalar, yaxshi sistema bilan, yaxshi yo'nalish bilan ish faoliyatimizni boshladik. Sizlarga ham tavsiya beraman, Bezod Muradovichni darslarida qatnashib, ularni bilimlarini olib va o'zingizni shaxsiy biznesingizni yo'lga qo'yishingizni tavsiya beraman.